Paxan, man keldim. Shu yerdaman, o'g'lim. Xush kelibsan, toychog'im. Dadajon, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Moskvani hidi borda, qara, qara. Oh, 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 uyga kir. Bismillah, xush kelibsan, balam. Dadajon, men qaror qildim. Bo'ldi, Rossiyaga umuman bormayman endi. Ibi, deport bo'ldingmi, balam? Yo'q edi da, necha yildan beri yuribman Rossiyada. Siz bir o'zi yashayapsiz. Onam ketgandan beri siz ancha qiynalib qolgansiz. Sizni o'yladim, dadajon. 10 yil deganda endi esingga tushdimi? Ma o'g'lim, undan ko'ra mana katinangga borgan qishloqdan qaymoqdan ye, ma. Ma bolam. Mana. Katinamni qaymog'imi? Xuddi shunday, mana izgushonkasi bor. Biranta yuragida o'ti bor homiy bo'lganda mana shirin shikolatchilar reklama qilib yuboraylikda, bolam. Rossiyada bunday anavi toza mahsulot topolmaysan, hammasi ximikat bo'yapti. Quyosh nuri bilan katta bo'lgan mana sigirni jiz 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 sog'ib. Mashka sigir, ha? Конечно, bolam. Dada, Ov, lekin o'ychan boplabsiz lekin. O'g'lim. O'chaqpisiz. O'g'lim, sen yuborgan tangalar tengma-teng yig'ib ana shu uychani qurdim. Ey, necha ustalarni ko'rmadi bu uy. Bolam, seni to'yingni ko'rishimni xohlayman-da. Dadajon, ana shu gapingizga sizga конкретный syurprizcham bor. Oh, да ну, otamga degan yozuv bilan qop-qora jentronmi, bolam? Undan ham zo'r. Adi. Ko'zimni yumdim. Dadajon, tayyormisiz? Sen bilan barchasiga, bolam, lekin kerak emasdir bu. Dadajon, siz undan ham zo'r narsalarga loyiqsiz. Давайте. Раз, два, три. Tada! Non, rien de rien. Non, Да ну, o'g'lim. ne regrette rien. Nahot meni o'ylab menga shuni подарка qilmoqchisan, bolam? Dada, keliniz. Ha? Папа знаком. Dadajon, tanishing, keliniz Анжела. Анжела, это мой папа. Uzr, qizim, bo'sag'ada turmang, keling, onaning. Анжела chiqib. Ha, mayli. Qizim, xush kelibsizlar, o'g'lim. Muhimi, o'g'limni baxtli qilsangiz bo'ldi. Men shunaqa xursand bo'ldim, gap bo'lishi mumkin emas. Bu xabarni men katenangga ulashmasam bo'lmaydi. Sizlar bemalol o'tiringlar, chaqchaq qilinglar, Rahmat, suhbat dadajon, qilinglar, mana shirinliklardan yenglar, mana qaymoqlardan yenglar. Lekin men katenangga xabar bermasam bo'lmaydi. Yaxshi o'tiringlar. Dadajon, buyog'i to'yga qasam. Nasib. Man tushunmadim. Dadang bilan jashaymizmi? Aytuvding-ku отдельно yashaymiz deb. Hay, dadam bir o'zi yashayapti. Onamiz ketgandan beri ancha qiynalib qolgandir. Hay, xizmat qilsak hech nima bo'lmaydi. Shu uy bizga qoladi-da. Man xizmatkor emasman. Xohlasang, tanishlarim bor. Qariyalarni uyga topshirib yuboramiz. Qanday u? Dadam-ku. Yo mani tanla, yo dadangni tanla. Gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Enalarnikiga tiqib tashladingiz gapni. Ahad Qayumni seriallari borku, mana Vaynni ildida hech nima emas. Menga qara, o sariq latta. Yuruvding-ku qap-qaragina bo'lib, kuykab, sarg'ayib, sariq latta bo'lganingni qara. Anjelamisiz, Vellamisiz, давай, chashkani ko'taring. Давай, tur ikkoving. Давай, eshikni oldiga. Давай, давай, aha. Siz ham haydang. Dada, balkim kerak emasdir. Все, пошли. O'g'lim, yo uni tanla, yo otang tanla. Dumkaga ham tushyaptimi bu yotib?